Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol: shaytonga hay berish uchun qanaqa duo yoki sura o'qish kerak? Shayton vasvas qilganda nima qilish kerak debdilar. Shayton aslida kimni vasvas qiladi? Innama sultanuhu alallazina yatawallawnahu. Alloh taolo oyatda aytganidek, shayton hammani vasvas qiladi, lekin kimga hukmronlik qila oladi, ya'ni yo'liga sola oladi. Shaytonning hukmronligi o'shani do'st tutganlarga degan. Demak, inson qachon yengiladi shaytondan, vasvasadan? Shunga do'st bo'lib qolgan bo'lsa. Agar qachon shayton ig'vo qilganda unga ergashib ketaveradigan, o'zingizni tuta olmaydigan bo'lsangiz, bilaveringki, siz shaytonga oshna bo'lib qolgansiz. Nima qilish kerak desa, Allohga taqvo qilib, bundan qaytish kerak va Allohdan yordam so'rash kerak. Boshqa chora yo'q. Eng kattasi Allohdan yordam so'rash. Masalan, Allohga qaytish kerak, taqvo qilish kerak desa, ko'pchilik aytadi-da, shuni qila olmayapman-da deydi. To'g'ri. Shuning uchun ham ulamolar bir misolini keltirishganki, sen agar bir cho'pon oldidan o'tayotsang, haligi cho'ponning eti senga qarab huraversa deydi. Senga tashlanyapti. Nima qilasan? Buni bir shogirdidan so'ragan bir olim inson. Haligi shogird aytadiki, "Haq, etni daf qilaman, uraman, so'kaman, haydayman. Yana tashlansachi" deydi. Yana uraman, so'kaman, haydayman. Yana tashlan, yana shu. Bunda seni ishing shu etni urib haydash bilan o'tar ekan degan. Nima qilish kerak unda desa, etni egasiga murojaat qilgin. O etingni yig'ishtirgin deb etni egasiga chiqqin degan. Senda shu etini yig'ishtiradi. Shu bilan sen qutulasan. Yo'ling ochiladi degan. Shunga o'xshash bir insonni shayton vasvas qilaversa, unga qarab qilmagin degan gap go'yoqda befoyda bo'lib qoladi. Shu qila olmayapman-da, nima qilay? To'xta olmayapman deydi. Ana shunda bu shaytonning Robbisiga murojaat qilamiz. Shuning uchun ham Alloh taolo oyatda aytganki, agar seni shaytondan iborat vasvas tutsa, fasta'id billah, Allohdan panoh tila degan. Boshqa chora yo'q, Allohga qaytish kerak. Mana shunda Alloh taolo o'z fazli bilan insonni bu shayton vasvasasidan to'sib qoladi. Shayton o'zi va'da bergan insonlar bor. Men bularni adashtira olmayman degan insonlar. O'sha darajaga yetishga inson harakat qilish kerak. Vasvas qiladi, lekin adashtira olmaydi. Alloh taolo oyatda aytganki, inna ibadi laysa laka alayhim sulton. Meni haqiqiy bandalarimni seni ularda ustida hukmronliging yo'q degan. Hech narsa qila olmaysan. Ular kim desa, boshqa oyatda aytganki Alloh taolo shayton haqida. Illa ibadaka minhumul muxlasin. Sening bandalaringdan muxlasin bo'lgan bandalarni men hech yo'ldan ura olmayman degan. Muxlasin kim desa, muxlasin degani Alloh tomonidan ixlos qo'yilgan bandalar. Qanday odam u darajaga erishadi desa, muxlisinlik bilan. Mavzu chuqurlashib ketyapti, buni yaxshi tushunish kerak. Muxlisinlik bilan. Ya'ni nima degani muxlisinlik degani? Ixloslilik bilan degani. Bir banda Allohga hamma amalda ixlosni o'rganish kerak. Nima ish qilsangiz ixlos bilan qilasiz. Yursangiz ham, tursangiz ham ixlos bilan. Ixlos nima desa, birov uchun emas, yolg'iz Alloh uchun qilasiz. Ixlosda bardavom bo'laverasiz. Keyin hattoki Alloh sizga ixlos qo'yadi. Ana shunda siz muxlasin deyilasiz. Agar muxlasinlik darajasiga yetsangiz, shayton sizni vasvas qilmaydi emas, qiladi, lekin Alloh sizni olib qochadi undan, to'sib qoladi. Mana Yusuf alayhisalom haqida shunchalik Alloh taolo kadalika linasrif anhu su'a wal fahsha innahu kana min ibadina al-mukhlasin. Shunday qilib biz Yusufdan yomonlik, fahshni burib qo'ydik deydi. Yusuf alayhisalomni haligi ayol yo'ldan uraman deganda Alloh burib qo'ydi. Nega shu Alloh ana shuni burib qo'ydi? Imkon bermadi yomonlik qilishiga. Chunki u bizning muxlasin bandalarimizdan. Ya'ni biz tomonidan unga ixlos qo'yilgan bandalardan deydi. Demak, inson ana shu darajaga yetishga harakat qilish kerak, shunda unda vasvaslar ta'sir qilmaydi. Inson lekin mana agar g'azabi chiqsa yoki boshqa shunaqangi shayton vasvasalar qilsa, Alloh taolo oyatda aytganki, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaytoni tadhakkaru fa idahum mubsirun.
taqvodorlar agar shaytondan vasvas unga yetsa nima qiladi degan. Ular Allohni eslaydi degan. Va ular ma'siyatni oqibatini eslaydi. Ana shu eng muhim narsa. Allohni eslash, ya'ni Alloh qarab turibdi hozir. Tasavvur qiling, uyda bir kamera bo'lsa, kim shunaqa bir gunoh qila oladi? Yoki gunoh qilayotganda odatda insonlar shu ehtiyotini ham oladi, shu bir kameralar yo'qmikan deydi. Endi Allohni his qiling. Alloh sizni yoningizga ikkita bir berib qo'ygan farishta bor. Hammasini kuzatib turibdilar. Hammasini kuzatib turibdilar. Mana shuni his qiling birinchidan. Ikkinchidan tazakkaru degan gunohning oqibatini his qiling. Soniyalik rohatni deb abadiy azobga duchor bo'lishni o'ylang. Va gohida esa shuning oqibatidan dunyoda ham sharmanda bo'lishni o'ylang. Tazakkaru deganning ma'nosi ana shu. Eslaydilar shu narsalarni. Agar shuni eslasa nima bo'ladi? Faidahum mubsirun. Ana shuni eslasalar, ular shunda to'g'ridan to'g'ri mana to'g'ri yo'lda ko'rib oladigan bo'ladilar degan. Haqiqat ayon bo'ladi ularning qarshisida. Mana shunda hamma narsa yechiladi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, bir inson qattiq g'azab chiqib, g'azab otiga minib ko'zdan olov chiqqidek bo'lib baqirib urushayotgan paytda aytganlarki, men bir kalimani bilaman. Agar shu aytsa hozir shuni nafsidagi g'azabi ketardi deganlar. Hattoki g'azab ham mana shaytondan. Innal g'azaba jumratun yulqiha ash-shayton fi qalbi ibn Adam. Rasululloh hadisda aytganlaridek, bu g'azab bir cho'g'dek narsa. Shayton uning olib odam bolasining qalbiga tashlaydi deganlar. Ko'rmaysizlarmi ko'zini qizarganini? Olov to'lgandan-da bu qalbiga. Shunda nima qilish kerak desa, Rasululloh aytganlarki, Auzu billahi minash shaytonir rojim desin deganlar. Shunda Alloh mana bundan g'azabni ketkizadi. Vallohu alam.